Tushunmadim. Qayerdan keldi bu gul? Eshikni tagiga tashlab ketishgan ekan. 2 soatcha turdi, keyin olib kirdim. Olib chiqib tasha bunaqa narsalarni, turmasin uyda. Olib chiqmayman. Turadi, o'zingiz bermaganingiz kerak. Mana mashina emasmi? Ha, shu mashina, men tushib hozir olib keling. Kim berdi buni? Bilmadim, dastavchiga telefon qilib, dastav kelsa oling dedi. Berdi yo'q. Umuman bunaqa narsa olmay birovlardan, tushundingmi? Falakat. Azbi, bu oy nechta mijozga xizmat ko'rsatildi? Bu oy 20 ta mijozga xizmat ko'rsatilgan. Servis xizmati nechta odamga ko'rsatildi? 10 ta mijozga servis xizmati ko'rsatildi. Eski mijozdagi 1 millionlik voucher berilyaptimi? Buni nazorat qilsam? Ha, har bitta eski mijozimizga 1 millionlik voucher berilyapti. Building kompaniyamizdan hech kim norozi bo'lib ketish kerak emas. O'zing yaxshilab nazoratga olgan hamma ish olma. Alo. Hozir bitta sovg'a keluvdi. Mabodo siz jo'natmadingizmi? Men hali hech narsa jo'natmadim. Tushunarli, yaxshi ishlang. Tushunmadim bularni. Kim beryapti? Yo, bu kimni topib oldingmi o'ynash tutib? Ha? Qayerdan olsan bu narsalarni? Qizishmang. Bu sovg'alarni o'zimga o'zim sovg'a qilaman. Siz bermagan mehrni o'zimga o'zim beraman. Menga sizdan ko'p narsa kerak emas. Shu ishingizdan, telefoningizdan ortib menga 5 daqiqa vaqt ajratsangiz, shu mehrni o'rnini hech qanaqa bunaqa sovg'alar bosa olmaydi. Ko'zingiz ochilishi uchun albatta 7 yosh begona erkaklardan sovg'a olishim shartmi? Ayol kishi e'tiborga muhtoj. Men ayol kishiman. Begonalardan sovg'a olyapti-da chidamadingiz-a? Men sizni e'tiborsizligingizga xuddi shunaqa chidolmayman.